بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram aziz jamoatul muslimin, hurmatli otaxonlar, aka ukalarimiz, Alloh azza va jalla hammalarimizni ibodatlarimizni qabul qilsin. Hammamiz biror bir joyga safarga bormoqchi bo'lsak, safarga tayyorgarlik ko'ramiz. Nimalar qilishimiz kerak? Uzoqroq safar bo'lsa, safarni tadorigini ko'ramiz. Uchoqda uchmoqchi bo'lsak, uni qachon uchishini olamiz, biletini olamiz, uchadigan joyimizni, boradigan joyimizdagi mehmonxonamizni, kim bizni kutib olishi, qanday holatda bo'lishi, hammasini reja qilamiz. Rejasiz hech yoqqa chiqmaymiz. Agar rejasiz chiqsa, odam qiynalib qoladi. Shuning uchun albatta reja qiladi. Endi yana bir safarimiz bor ekanda, azizlar. Bu safar bu dunyodan ketish safari ekan. Ehtimol bu mavzu bir oz og'irroq bo'lar. Ko'pchilik ayni mana shu mavzuni xohlamaydi. Bandamizda yashashni yaxshi ko'ramiz, hayotni sevamiz. Shuning uchun shu vafot qilish, oxirat haqida, o'lim haqida kamroq gaplashishlikni ma'qul ko'ramiz. Biror joyda shu mavzuda gap bo'lsa, keyin yaxshi gaplardan gaplashaylik deb qo'yamiz. Boshqa mavzuga o'tib ketamiz. Lekin aslida bu yaxshi gap, azizlar. Hozirgi aytganimdek, safar tadarrugi, biz hammamiz bu darvozadan kirib, narigi darvozadan chiqib ketishlik uchun navbat kutib turibmiz-da. Navbatimiz qachon keladi, Allohning o'zi biladi. Men bu mavzuni ko'tarishimga sabab, hozir ehtimol ichimizda o'tirgandir bir u birodarimiz oldingizga kirib yuzma-yuz gapirgani xijolat bo'ldim deb telefonimni shogirdlarimizdan olib telefon orqali menga chiqdilar. O'tirgan bo'lsangiz, sizni ismingizni ham bilmayman, birodar. Chunki ko'rmadi, ismlarni aytishni ham xohlamaddi. Yig'lab turib gapirdi. Bir armonini aytdilar. Safardayligimda onam olamdan o'tib qoldi, domla. Qay ahvolda ketdilar ekan, qanday bo'ldi ekan? Nima qilsam soviyman, nima qilsam ko'nglim tinchiydi. Endi telefonda uzoq gapirib ko'nglingizni tinchitishni imkoniyatini qilolmadim. Qolaversa men uzr so'rayman, birodar. Sizda har doim namozingizda bo'lyapman deb menga aytdingiz. Men juda ham shoshilib turganligim uchun gapni cho'zmadimda, birodar, keyin gaplashaylik, men bir joyga kirib ketyapman, bir tadbirga kirib ketyapman. Qo'yib qo'ydim telefonni. Lekin juda o'zim o'sha ko'nglim bir oz g'ashlanib qoldi. Shu bir inson, bir muxlis, bir mo'min musulmon telefon qiluvdi-yu, shu birodarimizni bir ko'ngliga taskinlik bermadim-da deb 2-3 kundan beri o'sha qalbimda bir o'tib yuradi-da. Endi insonning qalbi juda nozik bo'lar ekan. Shuning uchun mayli o'sha birodarimiz o'tirgan bo'lsa, u birodarimiz orqali siz azizlarga ham bu bir bo'lib qolsin degan ma'noda shu mavzuni tanladim, agar ruxsat bersalaringiz. Bu dunyodan kuzatishlik, bu dunyodan ketishlik mo'min uchun juda qo'rqinchli narsa emas ekan, azizlar. Men o'zim ham o'ylanib yurardim. Bu dunyodan ketishlikni o'ylaganimizda qo'rqar edik, dahshatlik ko'rinardi. Lekin bir sahih hadis bor ekan. Bu hadisni ko'proq Barro ibn Ozibning hadisi deb yuritilar ekan. Mana shu sahoba aytib bergan. Mana shu hadisni men qayta-qayta o'qiganimdan keyin to'g'risini aytsam sizlarga, qalbimda bir ajib bir xursandchilik paydo bo'ldiki, buni ayta olmayman. Mo'min bo'lganligim uchun, musulmon bo'lganligim uchun Allohga hamd sano aytib yubordim. Mo'min musulmon qilib yaratganligi uchun Allohga minglab sanolarim, hamdlarim bo'lsin dedim. Men o'ylaymanki, siz ham hozir bu hadisni eshitib qalbingizda minglab Allohga hamd aytasiz, chunki mo'min qilib yaratganligi uchun. Keling, hadisni o'rganamiz. Oddiygina mo'min, oddiygina bir musulmon kimsani oxirat safariga ketishi. Musnatda keltirilibdi. Barro ibn Adib aytyapti radhiyallohu anhu: "Kharajna ma'a Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam fi janaza." Fi janazati rajulin min al-ansar fantahayna ila al-qabri wa lam yulhad. Ansoriylardan bir kishini janozasiga chiqdik, deb aytyapti sahoba Al-Barro ibn Ozib. Payg'ambarimiz alayhissalom bilan bu janozaga chiqdik. Bir ansoriy odamni janozasi edi. Qabrni oldiga borganimizda qabr hali tayyor bo'lmagan ekan, kavlanayotgan ekan. Fajalasa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va jalasna hawlahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib o'tirdilar, kutib qoldi, endi ancha turish kerak, kavlanyapti. Biz ham u zotni atrofiga o'tirdik. Ko'zingiz oldiga keltiryapsizmi voqea? Rasulimiz alayhissalomni sahobalarni hayotlarini ko'z oldiga keltirib qilish kerak. Tasavvur qiling, Baqiy qabristoni. Chiqdik. Rasulimiz alayhissalom chiqdilar, qarasa qabr kavlanyapti. Indamasdan o'tirdilar. Butun sahoba atrofida o'tirdik, aylanma qilib o'tirdik. Ka'anna ala ru'usina at-tayr. Biz shunday o'tirar edikki, shunaqa darajada haligi Rasulimiz alayhissalomni oldida odob bilan o'tirardik, go'yoki bizni boshimizga bir qush kelib qo'nib olgan, u qimillasak uchib ketadi deyapti. Shunaqa darajada o'tiribmiz. Bir qush kelib qo'ngan odam kabi o'tiribmiz. Rasulimiz alayhissalatu vassalamning qo'llarida va fi yadihi ud, bir cho'p bor ekan. Shoxcha. Daraxtning bir shoxchasi. Haligi shoxchani olib yankutu bihi fil ard. Shoxni mundoq qilib, rasm haligi chiziq qilib chizib o'tiribdi ekan yerga. Shunaqa odat bo'ladi-ku, qo'limizda cho'p bo'lsa, payg'ambarimiz alayhissalom ham mana shunaqa qilib, bundoq qilib yerda chizib o'tiribdilar. Farfa'a rasahu faqala ista'izu billahi min azabil qabr. Marratayn aw thalathan. Keyin Rasulimiz alayhisolatu vassalam haligi cho'pni chizib o'tirib birdan osmonga mundoq qilib qaradilar. Keyin pastga qaradilar. Mana shuni 3 marta qaytardilar yoki so'zi bilan 3 marta aytdilar-da, shunday qilib turib ista'izu billahi min azabil qabr dedilar. Alloh taolodan qabr azobidan panoh so'ranglar dedilar. 3 marta shu gapni aytdilar. Allohdan qabr azobidan panoh so'ranglar, panoh so'ranglar dedilar-da, thumma qol. Keyin Rasulimiz alayhissalom mo'min bandani bu dunyodan ketishini gapirib berdilar. O'tiribdilar-da, endi kutib qolishdi. Shunda hammada haligi savol uyg'onib turgani tabiiyda, chunki bir ansoriyni dafn qilyapti, hammani xayolidan o'tyapti, bu nima bo'ldi ekan, qanday ketdi ekan? Ana o'shani endi oddiy bir mo'minni siz bilan bizni safarimiz haqida aytib beryaptilar. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam aytyaptilarki, bir mo'min banda bu dunyodan ketish payti keldi. Dunyodan uzilib, oxirat iqboli yaqinlashdi. Nima bo'ladi azizlar shu paytda? Rasulimiz alayhissalom aytyaptilar: Nazala ilayhi malaikatun minas sama baydul wujuhi ka'anna wujuhuhum ash-shams. Mo'min banda bu dunyodan ketish paytida hali jon oluvchi farishta kelmasdan turib, Alloh azza va jalla osmondan yuzlari quyosh kabi charaqlagan bir farishtani yuborar ekan. Yana bir hadisda 2 farishta degan, malakani degan 2 farishta keladi. Yuzi xuddi quyosh kabi. Azizim, jon berayotgan odam bir olim emas. Oddiygina bir mo'min, oddiygina bir musulmon kishi jon beryapti. Oddiygina bir musulmon kishi bu dunyodan ketyapti. Ana o'shini iltifoti kutishini qarang. O'sha farishta yuzlari charog'on bir quyoshdek keladi. Uning qo'lida jannat kafanligidan bir kafanlik bo'lar ekan. Nurdan bo'lganda u. Haligini ko'tarib kelar ekan. Va hanut min hanutil janna. Haligi kafanlikka jannatdagi muattar o'simliklarning hidlari bilan muattarlangan hanut bilan. Kafan ham oddiy kafan emas-da, nurdan bo'lgan chiroyli kafan hamda unda muattar hidlar turibdi. Hatta yajlisu minhu maddal basar. Haligi bu dunyodan ketayotgan odamni U ko'zi tushadigan joyiga kelib bundoq o'tirar ekan. Biz ko'rmaymiz ekan atrofdagilar. Ba'zan bizda shunaqa holat bo'lganda o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi deb qo'yamiz. O'shanaqa holatda ishtirok etganlar aytamizki, bu odam hech kim tanimayapti, o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi, bitta nuqtaga qarab o'tiribdi deymiz. Atrofidagilar ko'rmas ekan, o'sha ketayotgan safariga chiqib ketayotgan odam ko'rar ekan. U indamasdan kelib qo'lida haligi nurli muattar kafani bilan o'tirar ekan. Yaji'u malakul maut. Ana bundan keyin jon oluvchi farishta kelar ekan. Birodar, savol bergan birodar, sizni onangizni bu dunyodan ketishini aytib beryapman. Inshaalloh. Onam qanday holatda ketding deb tashvishlanayotgandingiz. Albatta onangiz mo'mina ekanligini, namozxon, ro'zador bo'lganligini aytdingiz. Ana o'sha holat. Jon oluvchi farishta kelar ekan. Hatta yajlisu inda ra'sihi, hatto kelib boshini oldiga o'tirar ekan. Qarang, judayam mayillik bilan, judayam yumshoqlik bilan uxriji ayyatuhan nafsul mutmainna. Ey tinchlangan nafs, chiq endi dedik. Ruhga aytyapti. Ey tinchlangan ruh, chiq endi. Chiqing endi bu yoqqa. Uxriji ila mag'firatin minallohi va ridvan. Allohning mag'firati va Allohning rizoligi uchun chiq endi. Murojaatni qarang. Murojaatni qarang azizlar, unga ruhni qabz qilish buyurilgan edi. Lekin shunaqa bir odob bilan o'tirib aytyaptiki, ey tinchlangan, sokin ruh, sokin nafs, mag'firat uchun, taskinlik uchun, rizo uchun chiq endi. Va taxruju tasilu kama tasilu al-qatra min fayyi siqa. Shunaqa chiqar ekanki, tushuntirsam, bir idish bo'lsa, bir baqlashganimiz bo'lsa, aytyaptiki, oxirgi tomchi kabi deyapti-da, idishdagi tomchi. Suvini to'kib yuborgandan keyin bundoq qilib oxirgisini qilib tursangiz, eng oxirgi qolgan bir tomchi suv sekin sizilib tushib ketadi. Eng oxirgi tomchi. Xuddi shunaqa deb aytyaptilar. Payg'ambarimiz alayhissalomning gaplarida bu. O'sha idishdan deyapti, tomchi suv qatramda oqib chiqqandaqa chiqar ekan haligi ruh. Sekin chiqib borar ekan juda chiroylilik bilan. Fayaxuduha fi da akhadha lam yad'uha fi yadin tarfat ayn hatta ya'khuduha fayaj'aluha fi dhalika al-kafan. Haligi ruh chiqishligiga endi nariga farishta kutib turuvdi-yu, qo'lidagi kafanlari bilan. Shundoq hech qancha vaqt o'tmas ekan, darrov olib turib haligi muattar kafanga o'rab olar ekan ruhni. O'sha hanutdan bo'lgan muattar kafanga o'lar ekan. Fayakhruju minha kattaybi nafha misk wujidat ala wajhi al-ard. Haligi kafanni o'ragandan keyin undan shunaqa bir misk ambarlarning hidi chiqib butun yerni qoplab yuborar ekan, qarang. Muattar bo'lib ketar ekan. Ana bundan keyin o'shini olib haligi farishta osmonga qarab uchar ekan. Ko'tarilar ekan. Osmonga chiqqandan keyin har bir osmonga chiqqanda u yerda malaim min malaikat, farishtalardan bo'lgan jamoa kutib olar ekan. Haligi ko'tarib olib chiqib ketayotganda farishtalar hayron bo'lib olib chiqib ketayotgan farishtaga aytar ekanki, ma hada ruhu tayyiba. Bu muncha ham shirin ruh ekan, a? Muncha ham yaxshi ruh ekan bu. Kim bu? Deb so'rar ekan. Fayaqulu ruh ruhu fulan ibn fulan bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya. Hali farishta bu dunyoda u odamni qaysi ism bilan aytishlikni yaxshi ko'rgan bo'lsa, shu ismi bilan aytar ekan. Hali farishta olib chiqib ketganda kim bu desa, haligi birodarimiz onasini hozir aytgan onasini ismlarini aytmovdi menga. Falonchixon, falonchini qizi deb aytar ekanda. Kimni olib chiqib ketyapsiz desa, olib chiqib ketayotganim falonchixon yoki falonchi, falonchining o'g'li ismi bilan, yaxshi ko'rgan ismi bilan aytar ekan. Haligi kutib olganlar aytar ekanki, bunday ham chiroyli, bunday ham xushbo'y ekan deb ana unga keyin osmon eshiklarini ochar ekan. Xuddi shunday qilib chiqib borar ekan, hatto 7-osmonga chiqar ekan. فيقول الله عز وجل, Alloh taolo, حتى ينتهى به إلى السماء السابعة, yettinchiga borib to'xtagandan keyin Alloh azza va jalla aytar ekanki: اكتبوا كتاب عبدي في عليين, mana bu bandamni ismini illiyinga yozib qo'yinglar, shu yuqoridagi eng oliy joyga yozinglar. وأعيدوه, va uni endi pastga qaytaringlar, ruhiga qaytaringlar, chunki man va'da berganman, tuproqdan yaratdim, yana tuproqqa qaytaraman va tuproqdan qayta chiqaraman deganman, shuning uchun qaytaringlar deb. Azizlar, u paytda bu ahllar bundan biz bexabar, mayitni, jasadni yuvib, kafanlab, hurmat qilib, janozasini o'qib, dafn qilamiz. Biz bilmaymizki, ruh o'sha tepada, mana shunday malakut osmonida turibdi. Qabrga qo'yilgan jasadga ruhni Alloh taolo qaytarar ekan. Mana shu hadis bu yerda aqida to'g'risida ham borda hujjat. O'sha uchun ana Alloh azza va jalla aytar ekanki: أعيدوهم ومنها أخرجهم تارة أخرى, qaytaringlar, man uni boshqatdan chiqaraman. فتعاد روحه إلى الأرض فيأتيه ملكان, ruh yerga qaytarilgandan keyin ana ikkita farishta kelar ekan. Ikkita farishta kelib, ular u haligi ruhni oddiy jasadni o'tkazib, siz bilan bizga mashhur va ma'lum bo'lgan savollar beriladi. من ربك, Robbing kim? ربي الله عز وجل, Robbim Alloh azza va jalla. Yana so'rar ekan: ما دينك, dining nima? فيقول ديني الإسلام, mening dinim islom dinidir. فيقولان, yana so'rar ekanlar ular: من هذا الرجل الذي بعث فيكم, mana bu sizlarga yuborilgan kishi kim bo'ladi? Rasulimiz alayhissalotu vassalamni surati, ko'rinishi ko'rsatilar ekan. Mana bu zot haqida nima deysan, bu zot kim desa, هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم deb javob beramiz ekan inshaalloh. Qayerdan bilding buni desa, قرأت كتاب الله عز وجل فآمنت به وصدقته deb aytamiz ekan. وصدقت, Allohning kitoblarini o'qidim, iymon keltirdim va buni tasdiqladim. Osmondan bir nido eshitilar ekanki, mening bandam rost gapiryapti, uni qabrini kengaytirib qo'yinglar, jannat liboslarini kiydirib qo'yinglar, jannatdan darcha ochib qo'yinglar. Shunaqa hurmat, ehtirom. Shu payt bir ajib holat, qarang. فيأتيه رجل حسن الوجه, shu payt bir odam kelar ekan, bir kishi kelar ekan, yuzi nihoyatda chiroyli ekan. Qabrga keldi. Bu ertak emasda, azizlar, hadis bu. Haligi mayit oldiga kelar ekanda, judayam chiroyli yuzda kelib, senga xursandchilik bashoratini beraman, ya'ni senga jannat bashoratini beraman desa, banda aytar ekanki, man seni tanimayapman, kimsan o'zi, yuzing judayam tanish, juda chiroyli desa, tanimayapsanmi meni? Yo'q, tanimayapman. Men seni qilgan amalingman deyarkan. Qilgan amallarimizni inson ko'rinishida qabrga olib kelib qo'yar ekan. Shuning uchun aytamiz ekanda, qabrda haligi qabrda munis bo'lsin, ulfat bo'lsin, qilgan amallari qabrda o'ziga ulfat bo'lsin deb aytamiz, duo qilamiz. Qilgan amallari o'ziga hamroh bo'lsin deb aytamiz duo qilganimizda. Mana shu bo'lar ekan, qilgan hamma yaxshi amallari o'sha odamga oldiga ulfat bo'lib kelar ekan. Ana bu odamga jannat eshiklari ochib qo'yilar ekan, juda chiroyli, juda go'zallik bo'lar ekan. Haligi odam bu hurmatni ko'rib, haligi bashoratni eshitgandan keyin aytib yuboramiz ekanki: ربي أقم الساعة، ربي أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي, ya Robbi, qiyomatni boshlagin deb yuborar ekan. Endi qo'rqmaydida, qiyomat boshlagin, men oilamga qaytay, oilamni oldiga boray deb yuborar ekan. Mana shunday bir xursandchilikni bashoratini berar ekan. Demak, musulmon banda bu dunyodan mana shunday hurmat va izzat bilan ketarkan. Azizlar, bitta mo'minni olib ketish tadorigini aytdim man. Siz mandan yo'qligimda onam olamdan o'tdi, nima hol bo'ldi ekan degan birodar, sizga bo'ldi bu javob. O'tiribman deb aytgan edingiz, ehtimol keyin ko'rishib qolarmiz. Onangiz siz bo'lsangiz ham, yo'q bo'lsangiz ham, mo'mina bo'lganligi uchun shu hurmatda ketdi. Va shuning bilan bu yerda o'tirgan azizlarimizni kimimiz otamizdan, onamizdan ayrilgan bo'lsak, xuddi shu hurmatda ketdi inshaalloh. Xuddi mana shunday qilib kuzatildi. Va Allohdan so'raymizki, bizni ham Alloh mana shunday hurmat bilan olib ketadigan mo'minlardan qilsin. Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyid dunya va azabil akhir bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.